O'tgan safardagi videoga o'xshab bu ham 40 ming prosmotr uramikin. Xudo xohlasa. Inshaalloh bu akalardan podдержкani kutamiz. Mana shu videoga bomba qilib like'larni bosib, do'stlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Sababi bundan 6 oy oldin narigi xonadonni mana shu uyda ish tugatirgan, mana shu burchakda ukamiz mana shunaqa burchakni tugatayotgan joyini videosini qo'yganimizda, mana shu videomiz ko'z tegmasin 40 mingga yaqin prosmotr urgan. Qo'shnisinikidan xudo xohlasa mana ishlarimiz ma'qul ekan, chunki o'shalarimizni tugatdik. Mana xudo xohlasa ukamiz har doimgidek eng oxiri burchakni bekitib, tugatish joyiga keldi. Mana do'stlar, ishimizni sifatini ozroq sizlarga maqtanib o'tamiz. Tunuka fonimizdan kelyapti. Tugash qismini ham yonboshlarigacha mana tunuka fonlar bilan o'rab berilib, karnizni tugashini ham shu yerga qilaman bekitilyapti. Buni orqasi ko'rinadigan tomonlarini ham tunuka fon bilan burchaklariga javob qo'yilyapti. Hamda uyda egalari talablarga binoan mana bu joylarni ham tunuka fon bilan o'rab qo'ysa, chiroyli turadi deydi. Bo'laveradi oshda bu joylarni chiroyli qilib tunuka fon bilan o'rab, orqa tomonlarigacha mana chiroyli qilib ishlarni sifatli qilib tuyada topshiryapmiz uydagilarga. Mana Xo'sh tog'amiz o'zi ham turibdi. Ichsa-sekin kuzatib xudo xolasa. Endi do'stlar, bu xonadonimizning umumiy hisobini aytib o'tamiz. Mana shu xonadonimizni ichkari shapkamiz, mana do'stlar ko'rib turibsizlar, mana shu ichkari shapkamiz o'rtacha 26 metr atrofida polnimni aylanasi. Chiqqani 1.10 sm mana do'stlar. Hisoblab turlar. 26 metr atrofida 1.10 chiqqan. Endi ko'cha tomonimizni aytib o'tamiz. Ko'cha tomonimiz do'stlar 28-60 atrofida polni uzunligi mana chiqqan. Ko'rib turganlaringlardek 90-95 sm atrofida chiqqan. Jicha peregoz joyi ham bor orqa tomonda. Ko'rib turganlaringlardek mana shu joyimizga chokistanoularimizdan ko'chaga uy shapkalarimizga o'rnatib berildi. O'rtacha mash xonadonimizga 19 million so'm xarajat bo'ldi. Hamma rasxod ichida. Mana o'zimiz leslarni olib kelganmiz. Rega, tunuka, samiriz ustalar bilan barcha rasxodlar ichida tungi xizmatlarni qilib berdik. Hozir ro'za Ramazon oyida turibmiz. Ustalarimizga obed berish ham shart emas. Ertalabda kelib inshaalloh ishlarni boshlashadi. Kechgacha o'z ishlarini bilib, qilib, tugatib yana qaytib inshaalloh uylarga mana shunday sifatli tungi xizmatlarni qilib beramiz aziz do'stlar. Inshaalloh 2026-yilda sizlar ham mana shunday sifatli tungi xizmatlarni niyat qilgan bo'lsanglar, mana shu videomizga bir dona like ni bosib, kommentariyaga 1 yoki 2 yoki omad deb yozib ketsanglar, biz uchun juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi. Sabab mana shu videolarimiz rekomendatsiya chiqishiga ozroq so'ylar qo'shgan bo'lsanglar, qo'shgan bo'lardilar. Sabab mana shunday yoshgina ukamiz. Otabek, necha kirgansiz o'zi? 19 ga kirdim aka. 19 yoshida mana shu ukamiz ko'rib turibsizlar, o'zi qo'l mehnati bilan mana shunday sifatli tungi xizmatlarni qilib, oilasiga o'zi yordam berib kelmoqda. Ukamiz bizga malades. Pravani qancha bo'ldi olganingizga? Yaqinda oldimi? 1,5 oy. 1,5 oyda, masalan, o'zi o'qib, o'z kuchi bilan prava ham oldi. Mana ukamiz malades. Damazam oldi, o'z kuchi emas ukamiz. Mana shu yoshida oilasiga yordam beribdi, mashina qilib, shu o'zi mashina qilib pravaga erishib, mainchalik ish qilib kelyapti. Ukamiz mehnat uchun do'stlar, bir dona like bosib, shunaqa qilib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlarga mana shunday tungi xizmatlar kerak bo'lsa, albatta erkin tungi fonga murojaat qiling. Inshaalloh keyingi xonadon sizlarga ham bo'lishi mumkin, aziz do'stlar.